Hurmatli tinglovchilar, bugungi dars mavzuimizda insulyatsiya testor. Insulyatsiya testor maish texnika va uy-joy montaj ishlaridagi simlarni mustahkamligini, izolyatsiya mustahkamligini tekshiradigan asbob hisoblanadi. Asosan bunda qisqa tutashuvlar va simlarning ustidagi izolyatsiyani mustahkamligini tekshiradigan asbob hisoblanadi. Insulyatsiya testor 8 ta akkumulyator batareyada ishlaydi. Mana bu oldi ko'rinishi shkala deyiladi. Unda 2 ta shub bor. Bittasi 0, bittasi liniya shub deyiladi. Simlar orqali tekshiriladi simlar. Batareyani quvvatini shubni bitta uchini mana bu uyaga qo'yib turib, batareyani quvvati ko'rib chiqiladi birinchi navbatda tekshirmasdan oldin. Buning sababiki, agar batareya akkumulyatori quvvati kam bo'ladigan bo'lsa, unda testerda tekshirganingizda noaniq chiqarib beradi. Insulyatsiya testori ikkita nomi bor. Megametr ham deyiladi, ham insulyatsiya testor deyiladi. Bunda voltmetr sifatida foydalanish qat'iyan taqiqlanadi. Mana bu shkalada megaohm shkalasi deyiladi, manba voltmetr shkalasi deyiladi. Lekin har doim faqat zanjirni uzilgan holda insulyatsiya qarshiligi va mustahkamligi tekshirib boriladi. Testerni ishchi holatga keltirish uchun birinchi navbatda shubla qo'yiladi. Shub qo'yilgandan keyin batareya quvvati tekshiriladi. Tekshirganda mana bu yerda shu batareyani quvvati ko'rsatadigan joyi bor. Strelka qo'zg'alib ko'rsatadi. Agar o'sha me'yoridan kam bo'ladigan bo'lsa, akkumulyator batareya almashtiriladi. Shkala ko'rsatkichini sozlash 0 holatga keltirib turib, shu otvertka yordamida burab sozlanadi. U har doim sozlanmaydi. Bitta sozlanganda o'sha yetarli darajada bo'ladi, lekin ba'zi hollarda o'sha silkinishi joyidan joyiga o'zgartirilishi natijasida strelka 0 holatdan sal yoqqa yo'q yoqqa qo'zg'alib qoladi. O'shanda otvertka yordamida sozlanadi. Mana bu tugma, yoqib o'chiradigan tugma, oldin shublarni o'sha joyiga o'rnatib bo'lingandan keyin tugma bosiladi-da, insulyatsiya qarshiligi tekshiriladi. Ya'ni megaohmlarda tekshirib boriladi. Qo'yib yuborgan vaqtimizda u zanjirdan uzadi. Yoki bo'lmasa qattiqroq bosganda u ushlab qoladi, avtomatik ravishda o'sha joyi uzoq muddat ushlamaslik maqsadida tugmani qattiqroq bosilganda u o'zi qo'shiladi. Ya'ni bosib qo'yib yuborganingizda zanjirdan uzadi. Hop. Testerni 8 ta akkumulyator batareyi buni ichida quvvat ya'ni tok bilan kuchlanishni ko'paytirib, quvvatni kelib chiqarib beradi. Asosan yoki bo'lmasam kuchlanishni tokka bo'lib turib, avtomatik ravishda o'sha qarshiligini aniqlab beradigan asbob hisoblanadi. Shubni ichida akkumulyator batareya qo'yilganda buni ichida generatori bor. O'sha shu generator tok ishlab chiqarib beradi tugmani bosgan vaqtimizda. Shublarni ichida tok bo'ladi. Shuning uchun tekshirish vaqtida oldin shublarni o'rnatib, keyin tugma bosiladi. Kuchlanish 150 voltgacha bo'lgan kuchlanishda 0.1 megaohm qarshilik ko'rsatish kerak, bu standartda. 150 dan 300 voltgacha bo'lgan kuchlanishni tekshiriladigan bo'lsa, kuchlanish ostida tekshiriladigan, kuchlanish o'tadigan liniyada tekshiriladigan bo'lsa 0.2 megaohm bo'ladi. 300 voltdan yuqori tok oqib o'tadigan zanjirni tekshiriladigan bo'lsa 0.4 megaohm bo'ladi. Ya'ni 0.1 kiloohm 100 kiloohm hisoblanadi. 0.2 kiloohm 200 kiloohm hisoblanadi. 0.4 kiloohm 400 kiloohm hisoblanadi. Ya'ni standart bo'yicha mana shu qabul qilingan hisoblanadi. Lekin
tekshirish jarayonida har doim elektr tarmog'idan uzib qo'yib tekshiriladi. Ya'ni kuchlanish ostida tekshirish qat'iyan man etiladi. Zanjir uzilgan holatda tekshiriladi. Ya'ni ularni turli xildagi usullari bor. Masalan, 220 o'zgaruvchan kuchlanish tekshiriladigan bo'lsa, mana liniya 0 turibdi. Kalit orqali yuklamaga ketyapti. Yuklamaga ketganda yuklama uzib qo'yilgan holatda 0 bilan fazalar oralig'idagi insulyatsiya qarshiligi tekshirib o'tiladi. Keyingi usulda yerga ulangan holda, ya'ni zemla deyiladi, yerga ulangan holatda testerni shubi liniyaga yig'iziladi. Keyin 0 ga yig'iziladi. Ya'ni bitta holatda ko'rib chiqiladi, keyin ikkinchi holatda ko'rib chiqiladi. Ya'ni birinchi ko'rgan sxemamizda bu yerda faza bilan 0 ning oralig'idagi qarshilik tekshirib chiqildi. Insulyatsiya qarshiligi. İkinci holatda tekshirganimizda zemla bilan 0 holati tekshirildi, keyin zemla bilan liniya holati tekshirildi, ya'ni faza tekshirildi. Shunda insulyatsiya qarshiligi 220 volt bo'ladigan bo'lsa, unda 0.02 dan yuqori bo'lish kerak qarshiligi. Ya'ni 220 kOhm ko'rsatish kerak taxminan. Agar undan kamayib ketgan bo'lsa, unda insulyatsiya qarshiligi mustahkamligi yo'q bo'ladi, ya'ni hisoblanmaydi bunga. Simni almashtirish yo'li bilan bartaraf etiladi. Ya'ni bitta usuli, ya'ni 3 fazali elektr tokini tekshirish, ya'ni bu yerda 3 faza bo'lgandan keyin o'zgaruvchan bo'ladi. Bitta usuli yerga bitta uch qo'yiladi-da, bitta harakatda bitta faza ko'riladi, ya'ni 0 bilan fazani oralig'i tekshirilyapti bu yerda. Keyin ikkinchisi, keyin uchinchisi qilib tekshirib ko'riladi. Lekin tekshirish jarayonida hamma fazalarning qarshiligi 0 ga nisbatan bir xil bo'lishi tavsiya etiladi. Agar biron bittasida qarshilik, misol uchun 0.1 bo'lsa-da, qolganlariniki 0.4 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, unda o'sha liniya uzilgan holatda tekshiriladi. Har doim insulyatsiya testerdan foydalanganda zanjir uzib qo'yiladi. Endi fazalar aro oralig'idagi insulyatsiya qarshiligi tekshirish jarayonida testerimizni shubini bitta uchga qo'yib turib, masalan, faza liniya 3 deb olinmoqda. 3 bilan 1 tekshiriladi, 3 bilan 2 tekshiriladi, 1 bilan 2 tekshiriladi, 2 bilan 3 tekshiriladi. Va shu jarayonda mana 3 xil ko'rinishda turibdi testerimizda. Shu testerimizda tekshirgan jarayonda bularni fazalar aro qarshiligi bir xil chiqishi kerak. Ya'ni u hech qaqa ulanmagan, yuklamaga ham ulanmagan bo'ladi, tarmoqdan uzib ham qo'yilgan bo'ladi. Bu yerdan tok o'tmaydi. Tok uzib qo'yilgan holatda megametr ishlatiladi. Keyingi holatimiz mana kalit uzilgan, zanjirimizni bitta kalit lampochka, rozetka qo'yilgan holatda birinchi kalitimizni uzib qo'yib turib, bitta uchini yerga ulaymiz, ikkinchi uchini liniyaga hamda 0 ga ketma-ketlikda ulaymiz. Ya'ni bir safar liniyani yer bilan tekshirib ko'ramiz, keyin yer bilan 0 ni tekshirib ko'ramiz. Agar rozetkada qandaydir jihoz qo'yilgan bo'lsa, yoki bo'lmasam lampochka qo'shilgan holatda turgan bo'lsa, unda qisqa tutashuv ko'rsatib beradi. Shuning uchun liniya hammasida yuklama uzilgan holatda tekshirib o'tiladi. Maish texniki qurilmalarni tarmoq qismlarini tekshirish jarayonida vilkaga parallel ravishda ulab turib, mana tugma bosiladi-da, bosilgandan keyin insulyatsiya qarshiligi ko'rsatib beradi. Ya'ni sim qay ahvoldaligini. Masalan, simlar devorni ichidan o'tadigan simlar bor, tashqarida yotadigan simlar bor, maish texnikani ham ichida turadigan simlar bor-da. U har qanaqa muhitda turadi.
Yani ko'chadagi qor yomg'irda turadi, issiq havoda turadi. Shunda issiq havo, sovuq havo aylanish jarayonida simlarni ustidagi izolyatsiyasi qurib boradi, yoriladi, natijada qisqa tutashuv sodir etiladi. Mana shularni oldini olish maqsadida insulyatsiya testlar ishlatiladi. Maish texnika qurilmalarida kalitni qo'shmasdan holatda montaj simlari hamda tarmoq simlari mana shu ko'rinishda tekshirib o'tiladi. Agar simlar ichidan qisqa tutashgan yoki bo'lmasam simlar yorilgan bo'lsa, insulyatsiya tester shuni ko'rsatib beradi qarshilik orqali. Qarshiligi kamayib ketadi. Masalan, standart bo'yicha 220 kiloohm bo'lishi kerakmi? Qarshiligi 100, 150 yoki bo'lmasa 0 holatda har qanaqa bo'lishi mumkin. Endi savol tug'iladiki, multitesterda ham tekshirsa bo'ladimi? To'g'ri, tekshirsa bo'ladi, lekin insulyatsiya qarshiligini ko'rsatmaydi. Faqatgina simni tekshirishimiz mumkin multitesterda. Lekin insulyatsiya testerda insulyatsiya qarshiligini mustahkamligini, ya'ni simlarni ustidagi izolyatsiyasini mustahkamligi qay tarzlarga tekshirib o'tiladigan asbob hisoblanadi. Texnika xavfsizlik bo'yicha bu jihozni ishlatish jarayonida tarmoqdan uzilgan holatda tekshiriladi. Insulyatsiya testeri tugmasini bosib, ishchi holatga o'tkazgan paytda ularni shublarini uchlaridan 500 volt kuchlanish chiqadi. Akkumulyator batareya generator yordamida shu tokni ishlab chiqarib beradi. Shuning uchun shublarga ham tegish qat'iyan man etiladi.